Bugun men juda muhim mavzuni tushuntiraman. 2002 raqamli qonun loyihasi, unga qarshi petitsiya va eng ko'p xavotir uyg'otayotgan masala, ya'ni 55 yoshgacha safarbarlik ehtimoli. Bu ma'lumot faqat harbiy xizmatdagi odamga emas, uning oilasiga, ota-onasiga, turmush o'rtog'iga, ish beruvchiga, talabaga, kredit to'layotgan oilaga, nogiron qarindoshiga qarayotgan insonlarga ham tegishli. Chunki bunday qonun o'zgarsa, u faqat bitta odamning hujjatiga emas, butun oilaning hayot rejasiga ta'sir qiladi. Men sizga vahima tarqatish uchun emas, masalani huquqiy va amaliy tomondan oddiy tilda tushuntirish uchun gapiryapman. Oxirigacha eshiting. Chunki petitsiyani qanday tekshirish, qanday imzolash, kim xavotir olish kerak, kim esa hujjatlarini tartibga keltirsa yetarli bo'lishini aniq aytaman. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Chunki bunday mavzularni vaqtida ko'rmagan odam keyin nega oldim bilmadim deb afsuslanadi. Avval vaziyat qanday edi, endi nima o'zgarishi mumkin, shuni tushunib olaylik. Harbiy ro'yxat, safarbarlik, yosh chegarasi va tibbiy yaroqlilik masalalari odatda alohida qonunlar, hukumat qarorlari va mudofaa tizimi qoidalari bilan tartibga solinadi. Oddiy odam uchun bular juda chalkash ko'rinadi. Kimdir hammani olib ketishadi deydi. Kimdir bu faqat zaxiradagilarga tegishli deydi. Yana kimdir 55 yoshgacha bo'lganlarning hammasi xavf ostida deb yozadi. Men ekspert sifatida birinchi navbatda shuni aytaman. Har qanday xabarni rasmiy matn bilan solishtirmasdan xulosa qilish noto'g'ri. 2022 raqamli qonun loyihasi atrofidagi asosiy xavotir shundan iboratki, safarbarlik yosh chegarasi kengayishi yoki ayrim toifadagi fuqarolarga nisbatan chaqiruv mexanizmlari qat'iylashishi mumkin. Odamlar aynan shundan qo'rqyapti dedi. Kecha 45 yoki 50 yoshdan keyin o'zini nisbatan xotirjam his qilgan fuqaro bugun 55 yoshgacha bo'lgan toifaga kirib qolishi mumkinmi degan savol paydo bo'lyapti. Bu savol bejiz emas, chunki yosh chegarasining 5 yilga, hatto bir necha yilga o'zgarishi ham minglab oilalarga ta'sir qiladi. Masalan, 52 yoshli erkakni olaylik. U 2 farzandning otasi ipoteka to'laydi. Onasi kasal, ish joyida esa u asosiy mutaxassis. Agar buni u kiradigan toifani kengaytirsa, bu odam bir kunda 3 ta muammoni ko'radi. Huquqiy majburiyat, oilaviy mas'uliyat va moliyaviy majburiyat. Yoki 54 yoshli kichik biznes egasini olaylik. Uning do'konida 5 kishi ishlaydi. Agar u ro'yxat tibbiy ko'rik yoki chaqiruv bilan bog'liq jarayonga tortilsa, faqat uning o'zi emas, o'sha 5 xodimning daromadi ham savol ostida qoladi. Shuning uchun petitsiya masalasi muhim. Petitsiya bu shunchaki internetdagi g'azab emas. To'g'ri rasmiy platformada yaratilgan petitsiya fuqarolarning qonun loyihasiga munosabatini ko'rsatadigan demokratik vosita hisoblanadi. Men petitsiyani imzolash kerakmi yoki yo'qmi degan savolda shuni aytaman. Avvalo rasmiyligini tekshiring, matnini o'qing, u nimani talab qilayotganini tushuning, keyin ongli ravishda qaror qabul qiling. Agar petitsiya 25 yoshgacha safarbarlikka qarshimiz yoki qonun qayta ko'rib chiqilsin degan aniq talab qo'ysa, bu siyosiy shior emas, fuqarolik pozitsiyasi bo'lishi mumkin. Endi kimlar ko'proq e'tiborli bo'lishi kerak, kimlar esa ortiqcha vahimaga berilmasligi kerak, batafsil tushuntiraman. Birinchi navbatda harbiy ro'yxatda turgan, zaxira hisobida bo'lgan, avval harbiy xizmat o'tagan, harbiy mutaxassisligi bor yoki ma'lum texnik kasbga ega erkaklar vaziyatni jiddiy kuzatishi kerak. Chunki safarbarlik faqat yoshga qarab emas, ko'pcha mutaxassislik, sog'liq, oilaviy holat va davlat ehtiyojiga qarab ham belgilanadi. Masalan, 38 yoshli haydovchi bor. U oddiy fuqaro deb o'ylashi mumkin, lekin og'ir yuk mashinasi haydash tajribasi, mexanikadan xabari ilgari armiya xizmatini o'tagan ayrim ro'yxatlarda muhim toifaga kiritishi mumkin. Yana bir misol. 24 yoshli IT mutaxassis. U men frontga aloqam yo'q, ofisda ishlayman deb o'ylaydi. Lekin zamonaviy sharoitda aloqa, kiberxavfsizlik, dron boshqaruvi, ma'lumot tarmoqlari, logistika dasturlari ham muhim hisoblanadi. Demak, odam o'zini faqat jismoniy tayyorgarlik bilan emas, kasbiy malakasi bilan ham baholashi kerak. 55 yoshga yaqin odamlar alohida e'tibor berishi kerak. Chunki yuridik hujjatda yosh chegarasi o'zgarsa aynan ular men ilgari kirmas edim, endi kiramanmi degan noaniqlikka tushadi. Masalan, 53 yoshli shifokor yoki feldsherni tasavvur qiling. U frontga bevosita yuborilmasligi mumkin, lekin tibbiy xizmat, evakuatsiya, harbiy gospital, hududiy mudofaa, zaxira bo'linmalari kabi yo'nalishlarda uning malakasi muhim bo'lishi mumkin. Shuning uchun yoshim katta, menga tegmaydi degan fikr har doim ham to'g'ri emas.
shu bilan birga hamma ham bir xil xavf ostida emas. Agar insonda og'ir kasallik bo'lsa, nogironlik guruhi bo'lsa, doimiy tibbiy cheklovlar bo'lsa, yolg'iz o'zi nogiron farzand yoki qarindoshga qarasa, qonunlarda bunday holatlar uchun istisno yoki kechiktirish mexanizmlari bo'lishi mumkin. Lekin bu yerda eng katta xato nimada? Odam menda kasallik bor, demak meni chaqirishmaydi deb o'ylaydi, lekin hujjatlari yo'q. Tashxis og'zaki emas, qog'oz bilan isbotlanadi. Tibbiy tarix analizlar, shifokor xulosasi, nogironlik hujjati, parvarish bo'yicha ma'lumotnoma bo'lmasa, amaliy jarayonda odam o'z haqqini isbotlashga qiynaladi. Talabalar, ko'p farzandli otalar, yagona boquvchilar, strategik korxonalarda ishlovchilar ham o'z maqomini tekshirishi kerak. Chunki ko'pincha qonunda kechiktirish beriladi degan umumiy qoida bo'ladi, lekin amalda bu avtomatik ishlamaydi. Masalan, 29 yoshli magistratura talabasi o'qiyotgan bo'lsa, u o'qish joyidan ma'lumotnoma olishi kerak. 41 yoshli 3 farzand otasi esa farzandlarining tug'ilganlik guvohnomalari, nikoh guvohnomasi, oilaviy tarkib haqida ma'lumotni tartibga solib qo'yish kerak. 47 yoshli yagona boquvchi bo'lsa, uning qaramog'idagi shaxslar haqidagi hujjatlar rasmiy bo'lishi kerak. Ayrimlar petitsiya nimani o'zgartiradi? Baribir qaror qabul qilinadi deb o'ylaydi. Men bunga bunday qarayman. Petitsiya bitta o'zi hamma narsani to'xtatib qo'yadi deb kafolat berib bo'lmaydi. Lekin u jamoatchilik bosimi, rasmiy muhokama. Deputatlar yoki mas'ul organlarga signal berish vositasi bo'la oladi. Ayniqsa petitsiya ko'p imzo to'plasa matbuot ekspertlar, huquqshunoslar va siyosatchilar bu mavzuni chetlab o'ta olmaydi. Bu esa qonun matnini aniqlashtirish, istisnolarni kengaytirish, yosh chegarasini qayta ko'rib chiqish yoki kamida tushuntirish berilishiga olib kelishi mumkin. Endi eng muhim nozik jihatlarga o'tamiz. Birinchi noziklik. Qonun loyihasi bilan amaldagi qonun bir xil narsa emas. Loyiha muhokamada bo'lishi mumkin. Birinchi o'qishda qabul qilingan bo'lishi mumkin. O'zgartirishlar kiritilgan bo'lishi mumkin. Lekin u hali kuchga kirmagan bo'lishi ham mumkin. Shuning uchun odamlar sarlavhaga qarab emas, hujjatning bosqichiga qarab xulosa qilish kerak. Qabul qilindi degan so'z bilan taklif qilindi degan so'z orasida katta farq bor. Ikkinchi noziklik. Yosh chegarasi doim ham hamma uchun bir xil qo'llanmaydi. Ba'zi tizimlarda oddiy askar, serjant, ofitser, zaxira ofitseri, maxsus mutaxassis yoki tibbiyot xodimi uchun yosh chegaralari farq qilishi mumkin. Masalan, bir fuqaro elimin yoshda oddiy zaxira toifasidan chiqishi mumkin. Lekin ofitserlik unvoni yoki maxsus mutaxassisligi bo'lsa, boshqa qoida qo'llanishi mumkin. Shuning uchun 55 yosh degan raqamni eshitganda savol berish kerak. Bu kimlarga tegishli? Qaysi toifaga, qaysi shartlarda, qanday tartibda? Uchinchi noziklik, tibbiy yaroqlilik masalasi. Ba'zi odamlar chaqiruv yoshiga kirsa ham sog'ligi sababli to'liq yaroqli bo'lmasligi mumkin. Lekin tibbiy komissiya qarori bor yo'qligi muhim. Masalan, odamda yurak bosimi doimiy yuqori, bel churrasi bor, ko'z ko'rish darajasi past, qandli diabet yoki boshqa surunkali kasallik bor. Agar u so'nggi 5 yil shifokorga bormagan bo'lsa, kartasida yozuv yo'q bo'lsa, komissiyada uning holati yetarlicha ko'rinmasligi mumkin. Shu sababli men doim aytaman, sog'liq bo'yicha real muammo bo'lsa, uni hujjatlashtiring. Tibbiy ko'rikdan o'ting, eski xulosalarni yangilang. 4-noziklik ish joyi orqali beriladigan kechiktirish yoki bron masalasi. Ba'zi korxonalar davlat uchun muhim hisoblanishi mumkin. Energetika, transport, aloqa, tibbiyot, oziq-ovqat, mudofaa sanoati, kommunal xizmatlar. Bunday joyda ishlaydigan xodimning safarbarlikdan vaqtincha ozod qilinishi yoki kechiktirilishi mumkin. Lekin bu ham avtomatik emas. Ish beruvchi hujjat topshirishi, xodim ro'yxatda bo'lishi, lavozim zarurligi asoslanishi kerak. Masalan, elektr tarmog'ida ishlaydigan 46 yoshli muhandis bir tumanning elektr ta'minoti uchun zarur bo'lsa, uni darhol olib ketish butun hududga zarar yetkazishi mumkin. Shu sababli qonunlarda bunday mexanizmlar bo'ladi. Lekin odam ish beruvchisi bilan oldindan gaplashmasa, jarayonda kechikishi mumkin. 5-noziklik petitsiya imzolashda shaxsiy ma'lumot xavfsizligi. Men fuqarolik pozitsiyasini bildirishni muhim deb bilaman, lekin har qanday havolani bosib, pasport ma'lumotlarini kiritish xavfli. Faqat rasmiy platforma tekshiring. Sayt manzili to'g'rimi, domen rasmiy ko'rinadimi? Petitsiya matni aniqmi? Muallif yoki tashkilot ko'rsatilganmi? Imzo qo'yish shartlari yozilganmi? Shaxsiy ma'lumotlar qanday ishlatilishi tushuntirilganmi? Agar havola Telegramdagi noma'lum kanal orqali kelgan bo'lsa, avval uni alohida brauzerda tekshiring, rasmiy brauzerda tekshiring
Rasmiy manba orqali qidiring. Tanish bilish yuborgani uchun darhol ishonmang. 6. Noziklikcha noqonuniy maslahatlarni eshitib qoladi. Kimdir ro'yxatdan chiqib ket. Manzilni yashir. Chaqiruv qog'ozini olma. Chegaradan o'tib ket deb yozishi mumkin. Men bunday maslahatlarni tavsiya qilmayman. Chunki noqonuniy yo'l qisqa muddatda oson ko'rinsa ham, keyin jarima, jinoiy javobgarlik. Ishga joylashishda muammo, davlat xizmatlaridan foydalanishda to'siq keltirishi mumkin. To'g'ri yo'l bu huquqiy maqomingizni bilish, qonuniy istisnolarni rasmiylashtirish, advokat yoki huquqshunosdan maslahat olish. Kerak bo'lsa rasmiy shikoyat va ariza berish. Endi nima qilish kerakligini aniq qadamlar bilan aytaman. Birinchi qadam, 1022-20 raqamli qonun loyihasining rasmiy matnini toping. Uni ijtimoiy tarmoqdagi skrinshotdan emas, parlament, hukumat, rasmiy qonunchilik portali yoki ishonchli yuridik manbadan tekshiring. Matnda aynan qaysi modda o'zgaryapti, yosh chegarasi qanday yozilgan, kimlar kiritilgan, istisnolar bormi, kuchga kirish sanasi ko'rsatilganmi? Shularni o'qing. Ikkinchi qadam, petitsiya rasmiyligini tekshiring. Petitsiya sarlavhasini, talabini, qaysi organga yuborilishini va imzo yig'ish muddatini ko'ring. Agar petitsiya qonunni qayta ko'rib chiqishni, yosh chegarasini pasaytirishni yoki istisnolarni kengaytirishni talab qilsa, matnini to'liq o'qing. Siz nima uchun imzo qo'yayotganingizni tushuning. Men shuni maslahat beraman. Petitsiya matnida haqorat, zo'ravonlikka chaqiriq, yolg'on raqamlar yoki aniq manbasiz vahimali gaplar bo'lsa ehtiyot bo'ling. Yaxshi petitsiya aniq, huquqiy va talabga yo'naltirilgan bo'ladi. Uchinchi qadam, o'z hujjatlaringizni tartibga keltiring. Pasport yoki ID karta, yashash manzili ma'lumotlari, harbiy bilet yoki harbiy hisob hujjati, oilaviy holat hujjatlari, farzandlar tug'ilganlik guvohnomalari, nikoh guvohnomasi, ajrim yoki aliment hujjatlari, qaramog'ingizdagi shaxslar haqida ma'lumot, tibbiy xulosalar, nogironlik hujjatlari, ish joyidan ma'lumotnoma, o'qish joyidan ma'lumotnoma. Bularni bitta papkaga joylang, skaner yoki sifatli suratni alohida saqlang. 4-qadam, tibbiy holatingizni tekshiring. Agar sog'lig'ingizda muammo bo'lsa, faqat men o'zimni yomon his qilaman deyish yetmaydi. Poliklinikaga boring, tegishli shifokorga ko'rining, analiz topshiring, tashxis va tavsiyani yozma oling. Eski MRT, rentgen, kardiogramma, laboratoriya natijalari bo'lsa, ularni yangilang. Masalan, 10 yil oldingi bel churasi xulosasi bugungi holatni to'liq isbotlamasligi mumkin. Komissiya oldida hujjat qanchalik aniq bo'lsa, sizning huquqingizni himoya qilish shunchalik oson bo'ladi. 5-qadam, ish beruvchi bilan gaplashing. Agar siz muhim lavozimda ishlasangiz, korxonangizda bron yoki kechiktirish tartibi bormi? Kadrlar bo'limi biladimi? Sizning lavozimingiz ro'yxatda bormi? Shuni aniqlang. Ish beruvchi keyin ko'ramiz deb yurmasligi kerak. Chunki chaqiruvga tekshiruv kelganda hujjat tayyorlashga vaqt kam bo'lishi mumkin. Agar siz shifokor, energetik, haydovchi, muhandis aloqa mutaxassisi, o'qituvchi yoki kommunal xizmat xodimi bo'lsangiz, lavozimingizning ahamiyati rasmiy hujjat bilan ko'rsatilgani yaxshi. 6-qadam, oilaviy majburiyatlarni rasmiylashtiring. Masalan, siz yolg'iz otasiz. Farzand siz bilan yashaydi. Lekin hujjatda bu ko'rinmasa, muammo bo'ladi. Yoki siz nogiron onangizga qaraysiz, lekin parvarish hujjati yo'q. Yoki oilada yagona boquvchisiz. Lekin daromad va qaramog'ingizdagi odamlar rasmiy ko'rsatilmagan. Bunday holatlarda mahalla, ijtimoiy xizmat, sud, notarius yoki tegishli davlat organi orqali hujjatlarni rasmiylashtirish kerak bo'lishi mumkin. 7-qadam, huquqshunosdan maslahat oling. Ayniqsa sizga chaqiruv qog'ozi kelgan bo'lsa, hujjatingizda xato bo'lsa, tibbiy komissiya qaroridan norozi bo'lsangiz yoki istisno huquqingiz inobatga olinmagan bo'lsa, yolg'iz harakat qilmang. Advokat yoki tajribali huquqshunos sizga ariza qanday yozilishini, qaysi organga murojaat qilinishini, qaysi muddatlarda shikoyat berilishini tushuntiradi. Arizada hissiyot emas, fakt bo'lishi kerak. Kimga murojaat qilinyapti? Siz kimligingiz, qaysi qarordan norozi ekaningiz, qaysi hujjatlar ilova qilinyapti, nimani so'rayotganingiz aniq yoziladi. 8-qadam, axborotni tekshirib tarqating. Bu mavzuda bitta noto'g'ri xabar yuzlab oilani vahimaga solishi mumkin. Agar siz yaqinlaringizga petitsiya havolasini yuborsangiz, yo'niga avval matnni o'qing, rasmiyligini tekshiring deb yozing. Agar qonun haqida xabar bersangiz, manbasini qo'shing. Menimcha, mas'uliyatli fuqaro faqat o'zini himoya qilmaydi, atrofidagilarni ham noto'g'ri ma'lumotdan asraydi. 9-qadam, fikringizni qonuniy va aniq bildiring.
petitsiyani imzolashdan tashqari deputatlarga, rasmiy qabulxonalarga, jamoatchilik muhokamalariga, qonun loyihasi bo'yicha izohlar bo'limiga murojaat qilish mumkin. Murojaatda hammasi yomon deb yozishdan ko'ra aniq taklif bering. Masalan, 55 yoshgacha bo'lgan fuqarolar uchun tibbiy mezonlar aniq yozilsin. Ko'p farzandli va yagona boquvchilar uchun istisno kengaytirilsin. Muhim soha xodimlariga bron tartibi soddalashtirilsin. Qonun kuchga kirishidan oldin tushuntirish kampaniyasi o'tkazilsin. Tibbiy komissiya qaroriga shikoyat qilish tartibi ochiq yozilsin. Men yana bir narsani alohida ta'kidlayman. Bu jarayonda eng yomon holat beparvolik. Odam menga aloqasi yo'q deb yuradi. Keyin birdan hujjat talab qilinsa, nima qilishni bilmaydi. Ikkinchi yomon holat esa vahima. Odam rasmiy matnni o'qimasdan har qanday gapga ishonadi, oilasini qo'rqitadi, noto'g'ri qaror qiladi. To'g'ri yo'l o'rtada. Xotirjamlik, tekshiruv, hujjat, qonuniy harakat va fuqarolik pozitsiyasi. Demak, 2222 raqamli qonun loyihasi va 55 yoshgacha safarbarlik masalasi oddiy xabar emas, juda jiddiy huquqiy va ijtimoiy mavzu. Kimlar ko'proq e'tiborli bo'lishi kerakligini aytdim. Zaxiradagilar, harbiy xizmat o'taganlar, maxsus mutaxassislar, 55 yoshga yaqin fuqarolar, muhim soha xodimlari, oilaviy va tibbiy istisnoga tayanadigan odamlar. Kimlar vahimaga berilmasligi kerakligini ham tushuntirdim. Hujjatlari tartibli, maqomi aniq, qonuniy asoslari bor odamlar vaziyatni kuzatib, o'z huquqini himoya qilishi kerak. Petitsiya bo'yicha mening pozitsiyam shunday. Rasmiyligini tekshiring, matnini o'qing, ongli qaror qiling va agar talab sizning fikringizga mos bo'lsa, imzo qo'ying. Bu fuqarolik ishtirokining qonuniy yo'li. Shu bilan birga hujjatlaringizni tayyorlang. Tibbiy holatingizni rasmiylashtiring. Ish beruvchi bilan gaplashing. Kerak bo'lsa, huquqshunosga murojaat qiling. Endi sizdan so'rayman, bu qonun loyihasi haqida fikringiz qanday? 55 yoshgacha safarbarlik masalasi adolatlimi yoki qayta ko'rib chiqilishi kerakmi? Izohlarda yozing, chunki jamoatchilik fikri ko'rinishi kerak. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu videoni yaqinlaringizga yuboring. Chunki bu ma'lumot bugun juda ko'p odamga kerak.